Pichoqlarni charxlash uchun eng yaxshi va zamonaviy yangi ko'rinishga ega moslama keldi. Pichoqlarni sifatli va tez o'tkirlaydi. Asosi qattiq metaldan, titandan 4 marta qattiq. Foydalanish oson. Uyingizda shaxsiy charxchingiz bo'ladi. Aksiya narxi 79 ming so'm. Uyingizdan chiqmagan holda buyurtma bering. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganingizda berasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda inson kapitalini rivojlantirish uchun 102.5 trillion so'm yo'naltiriladi. Prezident: AQSh Isroilga 10 minglab artilleriya snaryadlari beradi. Shimoliy Koreya AQShga yadroviy zarba berish bilan tahdid qilmoqda. Afg'oniston O'zbekistonga gaz tankerlarini jo'natdi. Rossiyalik deputat O'zbekistonni Rossiyadagi migrantlarni olib ketishga chaqirdi. Turkiya Dagi bir deputat uchrashuvda Gitlerni maqtadi. Endi esa batafsil. Afg'oniston O'zbekistonga gaz tankerlarini jo'natdi. Afg'oniston milliy televideniyasining xabar berishicha, mamlakatda ishlab chiqarilgan gaz tankerlari ilk bor Hirotdan O'zbekistonga eksport qilingan. Ma'lumotga ko'ra, ushbu tankerlar Amerika standartiga muvofiq ishlab chiqarilgan. Qolaversa, mahsulotni ishlab chiqarish Turkiya nazorati ostida amalga oshirilgan. Inson kapitalini rivojlantirish uchun 102.5 trillion so'm yo'naltiriladi. Prezident. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 2024 yil uchun davlat byudjetining asosiy yo'nalishlari hamda tarmoq va hududlarda amalga oshiriladigan vazifalar muhokamasi yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Bu haqda Prezident matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, yig'ilishda davlat byudjeti daromadlarini ko'paytirish, xarajatlarni optimal lashtirish bo'yicha har bir soha, tarmoq va hududlar kesimida mavjud zaxira va imkoniyatlar atroflicha tahlil qilingan. Unda avvalo yirik sanoat tarmoqlarida xarajatni qisqartirish orqali tan narxini kamaytirish bo'yicha aniq vazifalar belgilangan. Masalan, joriy yilning birgina 4-chi choragida 349 ta yirik sanoat korxonasida 2.1 trillion so'm xarajatlarni kamaytirish mumkinligi hisob-kitob qilingan. Bu ishlarni tizimli davom ettirish uchun hukumatga kelgusi yilda yirik tarmoqlarda tan narxi 15-20% kamaytirish bo'yicha dastur ishlab chiqish topshirilgan. Video selektor davomida hududlarning daromad bazasini kengaytirish masalasiga to'xtalib o'tilgan. Jumladan, past quvvatda ishlayotgan korxonalarga ko'mak berib, ularning to'liq quvvatga chiqarish choralari belgilangan. Tadbirkorlikni rivojlantirib, soliq bazasini kengaytirish, afzalliklar berish orqali yashirin iqtisodiyotni qisqartirish muhimligi aytilgan. Rossiyalik deputat O'zbekistonni Rossiyadagi migrantlarni olib ketishga chaqirdi. Shuningdek, deputat Mixail Delyagin O'zbekiston prezidenti maslahatchisining Rossiyadagi migrantlar bolalari uchun bog'cha va maktablar ochishga yordam berish bo'yicha so'rovini noqonuniy deb atagan. Rossiyalik deputat politsiyaning migrantlarga yumshoq qo'lligini tanqid qildi. Rossiyaga radikal islomiylikni targ'ib qiluvchi muhojirlar anklavlari va noqonuniy ibodatxonalar tahdid solmoqda. Bu haqda 20-oktyabr kuni Davlat Dumasining Milliy masalalar bo'yicha qo'mitasi rahbari Genadiy Semigin ma'lum qildi. Deputat etnik aholi punktlariga e'tibor qaratmayotgani uchun politsiyani ayblagan. Ular menga bizda hech qanday anklav yo'q deydilar. Jurnalistlar bor deb yozishadi. Xalqimiz bunga shubha qilmaydi. Rasmiy lar esa yo'q deydi. Anklavlarning paydo bo'lishi eng og'ir oqibatlardan biridir, degan u. Semiginning fikricha, hozirgi vaziyatda muhojirlarning o'zini ayblash noto'g'ri. Uning fikricha, mas'uliyatning eng katta ulushi tashrif buyuruvchilarga nisbatan yumshoq munosabatda bo'lgan Ichki ishlar vazirligi zimmasiga tushadi. Bundan tashqari, parlament a'zosi migrant oilalar haqidagi statistik ma'lumotlarni keltirdi. Turli ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyaga ko'chib kelgan 250 dan ortiq 450 mingtagacha chet ellikning bolalari maktabga bormaydi. Bu bolalar men so'rashga uyalaman, ular qayerda, nima qilyapti? Shuning uchun barcha mexanizmlarni qayta ko'rib chiqish kerak, deydi Semigin. Semigin migrantlar haqida yanada keskin fikrlarni o'rtaga tashlagan. Birinchidan, migrantlarni bu yerga kim taklif qildi? Ularning ishi uchun kim javobgar? Bu odamlar qayerda ro'yxatdan o'tadilar? Nega bir kvadrat metrda 100 ta odam to'g'ri kelmoqda?
ular qayerda yashaydilar? Nega ular ko'p yillar davomida birinchi marta o'z iyerarxiyasini shakllantirishga yo'l beryapmiz?" degan u. Unga ko'ra, Rossiyadagi muhojirlar mohiyatan davlat ichidagi davlatdir. Ayniqsa Semikin masjidlardagi holatdan xavotirlanishini aytgan. "Biz e'tiqod tarafdorimiz, lekin umuman olganda ular bizning ibodatxonalarimizga borishni xohlamaydi. Dinimiz ularni butunlay boshqacha tarbiyalaydi. Radikalizmga o'rin yo'q. Radikal islomda mavjud bo'lgan bir qator murakkab harakatlarga o'rin yo'q", deb o'z g'azabini yashirmagan qo'mita rahbari. Shimoliy Koreya AQShga yadroviy zarba berish bilan tahdid qilmoqda. Koreya Xalq Demokratik Respublikasi Washington muntazam ravishda yadro urushi g'ildiragini aylantirayotganini aytdi. Strategik kuchlarning yarim orolga o'tkazilishi Pxenyanda profilaktik hujum sifatida qabul qilinadi. Undan keyin javob beriladi. AQSh Isroilga 10 minglab artilleriya snaryadlari beradi. Ma'lumotlarga ko'ra, Isroil mudofa qo'shinlari va mamlakat mudofa vazirligi Vashingtonga G'azoda quruqlikdagi operatsiyaga, Livan bilan chegarada esa Hizbullohga qarshi ehtimoliy jangga tayyorgarlik ko'rish uchun zudlik bilan artilleriya snaryadlariga muhtojligini bildirgan. Amerika rasmiylari Ukraina uchun mo'ljallangan snaryadlarning Isroilga uzatilishi Ukrainaning rus qo'shinlariga qarshi kurashish qobiliyatiga bevosita ta'sir qilmaydi. Ta'kidlanishicha, Ukraina uchun mo'ljallangan o'q-dorilar Isroilda mamlakatlar o'rtasidagi kelishuv doirasida saqlanayotgan Amerika qurollari zaxirasining bir qismi bo'lgan. Isroil mudofa vaziri Yoav Galant avvalroq Isroil qo'shinlari G'azo sektorida quruqlikdan operatsiya boshlashini aytgandi. The Times of Israel nashrining yozishicha, vazir bu haqda Isroil harbiylarining G'azo sektori chegarasidagi pozitsiyalariga tashrifi chog'ida e'lon qilgan. Shuningdek, AQSh prezidenti Jo Bayden KBC telekanaliga bergan intervyusida Washington Isroilga ham Ukrainaga ham yordam ko'rsatish imkoniyatiga ega ekanligini aytgan. "Axir biz Amerika Qo'shma Shtatlarimiz. Biz ikkalasiga ham g'amxo'rlik qilishga va shu bilan birga xalqaro mudofani saqlab qolishga qodirmiz", degan AQSh prezidenti. Turkiyadagi bir deputat uchrashuvda Gitlerni maqtadi. "Tarixda hamma Gitlerga g'azablanadi, chunki u irqchi. Ammo Gitlerning mashhur iborasi bor: "Men o'ldirmagan har bir yahudi uchun meni la'natlaysiz", va bu haqiqat. Yana bir bor Gitlerni rahim shafqat bilan eslayman. Dunyo yahudiylardan tozalangandan keyin tinchlik va osoyishtalik hukm suradi. AQShda namoyishchilar Kongress binosiga bostirib kirdi. 18 oktyabr kuni Vashingtondagi Kapitoliy tepaligida AQSh Kongressi binolaridan biri bo'lgan Cannon House binosiga kamida 100 nafar namoyishchi kirgan. Ular G'azo sektorida o't ochishni to'xtatishga chaqirgan. Ma'lumotga ko'ra, namoyishchilar politsiya talabiga qaramay binolarni tark etishdan bosh tortgan va natijada namoyish qo'lga olish bilan yakunlangan. Politsiyaning xabar qilishicha, qo'lga olingan 3 nafar faol politsiyachiga hujum qilganlikda ayblangan. BBC muxbiriga ko'ra, politsiya bir necha o'nlab namoyishchilarni qo'lga olgan. Ma'lumot uchun, Falastin uchun namoyishni Tinchlik uchun Yahudiy ovozi tashkiloti o'tkazgan. Uning a'zolari o'zlarini antisionist yahudiylar deb ataydi.